Assalomu alaykum Inkruiz a'zolari. Biz Yevropa bo'yicha dam olib keldik. 24-mayda kelib Fransiya, Italiya, Malta, Barselona, Ispaniya, Barselonada dam olib keldik. Xudo xolisa mana kemadan tushdik hammamiz. Allohga shukr, chiroyli dam olib ketdik hammamiz. Rahmat hammanglarga, salomat bo'linglar. Sizlar ham hammanglar kruiz a'zolari, sizlar ham dam olinglar. Mashaka kruiz a'zolari. Mana Fotima gapiradi sizga. Biz maza qildik, kruizga a'zo bo'lganimizga rahmat. Shuncha davlatlarni ko'rdik. Juda ham yaxshi sharoit, Yevropani ko'rib maza qildik. Hammaga tavsiya etardik kruizga a'zo bo'lib, shunaqa chiroyli dam olishlarda. Плавающая гостиница, hammasi anaqa chiki, okey. Ovqatlariga gap yo'q, komfortabilni, obsluga zo'r. Juda ham xursandmiz, hamma narsadan shukronalik anaqasida kayfiyatidamiz.